umarni bir eslaylik bugun yana bir falastinlik yigit inshaalloh shahid bo'ldi lekin u boshqalardan farqli o'laroq juda katta jasorat ko'rsatdi bu navqiron yigit falastinlik shahid umar amin yusuf abu laylo uning qahramonligi va ustamon chabdastligiga butun dunyo lol qoldi hatto bosqinchi yahudiylar ham tan olishdi bir o'zi oddiy pichoq bilan bosqinchilar postiga hujum qilib bir askarni o'ldirdi so'ng undan avtomatini tortib olib ikkitasini yaraladi va yahudiy politsiyasiga qarashli mashinani olib qochdi so'ng birin ketin yahudiylar po'stlarini yorib o'tib ularni qara boshladi butun yahudiylar askariyu zobitlari trevoga ko'tarishdi isroil vahimada qoldi alg'ot telekanali muxbiri aytadi falastinlik mard yigitning ishi isroilni tashvish ostida qoldirish barobarida butun dunyoning og'ziga tushdi bosqinchilar rasmiy axborot vositalari avvalida uning bitta pichoq bilan hujum qilgach yahudiylar tomonidan otib o'ldirilganini aytishdi ammo birozdan so'ng rasmiy va norasmiy axborot vositalari yigit avtomat yordamida juda ko'p yahudiylarni qirib tashlaganini unga qarshi butun isroil armiyasi oyoqqa turganini aytishdi rasmiy axborot yigitning hammasi bo'lib 3 nafar yahudi askarni o'ldirganini 15 besh nafarini jarohatlaganini aytadi biroq bunga shubha bor gap shundaki hodisa butun falastinlik va yahudiylar ko'z o'ngida bo'lib o'tgan bo'lib ko'pchilikning o'ldirilganini ehtimolini tug'dirmoqda chunki haqiqatdan ham shahidning yonidan topilgan yahudiylar avtomati va bir nechta bo'shagan magazin uning ko'plab bosqinchilarni qirib tashlaganiga dalolat qiladi qolaversa oddiy yahudiy guvohlar uning ko'p yahudiylarni o'ldirganini rasmiylar buni sir tutayotganini aytishdi işte. qizig'i o'n sakkiz yoshga kirgan hali harbiy xizmatni o'tamagan hech qanday jangarilar mashqlaridan ham o'tmagan oddiy falastinlik shunday amaliyot olib bordiki butun armiyamizni oyoqqa turishga majbur qildi uni falastin rembosi deyish mumkin deydi bir bosqinchilar zobiti alloh shahodatini qabul qilsin